Assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar. Biz Samarqand shahar Seliski tumanidamiz. Bu yerga kelishimizdan maqsadimiz Siroj akamizni mana kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ancha vaqtdan beri gibka kamin haqida video rolik tayyorlayapmiz. Gibka kaminlari juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Qisqasi, bugun 400 kvadrat joyga uryapti. Shu ustalar bilan birgalikda obud kutish niyatida biz keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana o'sha mashhur usta akamiz. Samarqandda hozir yorayotgani. Rahmat aka, o'zingiz yaxshimisiz? O'tkiroz kanali obunachilari, yaxshimi? Sog' salomat yuribsiz. Rahmat aka. Bu obyektimiz Samarqand shahar Seliski rayonida. Bu yerda mana shunaqa g'ishtcha fason tanlandi. Hozir laklanyapti bu yer. Laklanish jarayoni. Lekin hali tugagani yo'q, o'shimiz chalalari bor. Bu tumbalar hamma joydan o'rtada bir video qilib o'raylik dedim. Bu shoflariga bu yerda seriya tanlangan. Mana bunisi Iron g'isht rangidan shoflariga seriya tanlangan bu yerda. Laklanish jarayonlari bu aktozlarga boshqacha rangda bo'lgan. Laklash jarayonlari usta akalarimiz. Hormang usta aka, charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz zo'rmi? Mana bu yerda tepada rigerlarga ham polni shundan bo'ladi. Mana g'ishtchadan. Burchaklarga hammasi zolotskiy ugolga yopishtiriladi. Azovskiy uголок. Zolotskiy rangda, metallический uголок. Zolotskiy rangda. Mana bu tumbalar ham hammasi g'ishtcha aylanadi. Bir boshdan tepaga g'ishtcha bor. G'ishtcha aylanib tepaga chiqadi. 3 ta tumbaga ham. Demak, g'ishtcha shaklda bu. Bu общий объем 400 kvadratga yaqin. Böyle sokullarni ham o'zimiz ifodalab turgan. Bu sefer o'pish bitgandan keyin bir uborka qilinib, yig'ishtirilgandan keyin yana video qilamiz. Endi bu yog'ini qarab ketaveramiz. Mana istab olamiz, olovga istamiz. Hormasinlar. Mana, xudo xolasa. Qani endi charchashmayaptimi? Yaxshi bo'ladi. Nechinchi kvadratga yetib qo'ydik endi? Yakunlanishiga oz qoldimi endi xudo xolasa. 50 kvadratga qoldi. 50 kvadrat nari beri qoldi. Charchamang, Golon ustalarimizdan biri. Mana do'stlar, e'tibor beraylik. Juda ham chiroyli, juda ajoyib chiqqan. Uzun hayvonlar bilan, hayvonlar bilan, u yoqda bilingan onlar bilan hammaga shuni qilinadi. Mana bu tumbalar ham qarang. Mana bu tumbalar ham shunday mashina zaqish bo'lib chiqadi. Hamma tumbalar tepa regellargacha hamma joy g'ishtcha fasonlangan, xuddi shu fasonda. G'ishtcha fasonda demak, ha? Mana. Mana bu yerlar, mana shu burchaklarga hammasi endi bu prosta qalin bo'lgani uchun egilib, bunday narsa bo'lmaydi-da. Qasddan tashqi burchaklarga mana shunday joylarga zolotskiy uголок qo'yiladi. Zolotskiy metallический uголок bor. Zolotskiy rangda, tilla sovet rangda. Shunday yopishgandan keyin juda ajoyib, juda chiroyli ko'rinadi. Oldingi videolarimizda ham ko'rib borayotgan bo'lsangiz, tashqi burchakka mana shu zolotskiy uголок qo'yilgan edi. Bu yoqda obyektlarimizda. Mana shuni faqat bu yerda shunaqa plaster bor, plasterga g'ishtcha qilib, plasterga zolotskiy uголокda aylanadi. Qoyil. Juda chiroyli, juda ham ajoyib chiqdi. Demak, bu hozir trenddagi narsa-da bu. Nima deydi Siroj aka? Mana darvozaxonamiz ham juda ham katta, juda ham keng. Mana e'tibor beraylik. Ayvon o'zi to'liq shunaqasidan bo'lyapti. Endi atkazlarga bu rang tanlandi. Atkazlarga bunaqa rang tanlandi. Temir g'ishtrangan. Endi vaqtga bu tomondan ham shu burchakgacha bo'ladi. Bu tomonlar bitgan. Bu tomonlari уже yakunlandi. Bu yoqda ham laklanish jarayoni bo'lyapti. Umumiy kvadrat 400 kvadrat. Ha, 400 kvadratga yaqin. 400 kvadratga yaqin, nari beri demak. Hormang usta aka. Demak, mana shu burchagimizdan boshlangan ishimiz. Bunaqasiga uyning gir aylanasi bo'lyapti. Shunday bir aylanasi atrofi, shu burchak bu burchakka to'xta xudo xolasa endi bu tomonlarni ham bahorlarga planlashtiryapti qilishdi. Ha, demak, bahorga bu tomonlari planlashtirilyapti. Xudo xolasa bu tomonlari ham bo'laveradi. Nasib bo'lsa. Bu yerda sokullarga hammasi Kafilterilgan bu yerlarga. Mana so'zlaklar o'rilyapti.
Endi bu lakdan keyin blisk beradi o'zida. Yo'q, bu qarang, lakdan keyin lak asbobi nima uchun xizmat qiladi? Shu ko'p savol beriladi-da, shu telefonda ham. Bliks bilan bu matoviy holatda qoladi. Bu lak beradigan xizmati mana bu narsalar hammasini joyida ishlab qotirib qoladigan narsa. Bu водяной lakda spesialniy toshlar uchun. Bu yerdagi hamma narsa hozir tosh. Mana bu g'ishcha ko'ringanmi, misol g'isht emas, yo plastmassa yo boshqa, qanday gips yo albastr emas. Ular tosh hammasi. Toshga spesialniy toshning o'zini laki bor. Ana shu lakdan uriladi, bu matoviy holatda qoladi bu. Bliks berib bunday yaltillab unaqa shunday nisbatan yaltillash bo'ladi-yu, sal bunday yaltillash matoviy yaltillaydi-da. Boshqacha yaltillaydi. U ham juda chiroyli ko'rinadi. Matoviy yaltillash bo'ladi. Endi bu hammaga qiziq bo'lgan bo'lsa, narxi qiziq bo'ladi. O'tkaga bu narxi qarang, 80 ming so'm. Mana bular narxi. 80 ming so'm. Ichida lak qo'shib beriladi, polni yetganicha. Kles qo'shib beriladi, 1 kvadratga 500 gram kles qo'shib beriladi buni. Samarqand bo'yicha dastavka ham ichida. Shu narxda sotamiz. Dastavkalar ha? Dastavka. Faqat usta puliga kelishaveradi. Usta puliga shamshagidek usta puliga uyda egalar bizlar kelishadi. Ustalar olib boraman. Devoriga qarab, holatiga qarab, qanday misol uchun tanlayotgan fasoniga qarab ustalar narx aytadi. Ustalar misol har xil bo'lyapti-da hozir. Har xil narxda bo'lyapti. Usta narxi ham hozir faloncha summalar qilib beraladi, shuncha summa deb ayta olmaydi. Ustalar o'zlari bor, o'zlari kelishib, o'zlari qilgan yaxshi. Shuncha paytdan beri Xudoga shukr norozichilik bo'lgani yo'q. Ustalar bilan ham kelishyapti xazinlar, ustalar ham hammasi professional ustalar. Bir nima o'rgatish, bir joyda xato qilib qo'yib, buzib unaqa narsa bo'lmaydi. Hammasi ideal, chiroyli. Xudoga shukr ustalar qo'li dard ko'rmasin, joy-joy chiqarib kelyapti ustalar. Ustalarning omadini bersin, do'stlar. Endi hozir boshqa viloyatlarga ham zakaz chiqsa, ishlayveramizmi aka? Nima deysiz? Ishlayveramiz aka. Misol hozir Qashqadaryoda ham почти 8 dollar zakaz olingan, Qashqadaryoga ham ketyapti ishimiz. Yo'q, endi nasib bo'lsa videosini chiqarib tashlaymiz endi bitgandan keyin. Kitob rayonida bo'lyapti. Sirdaryo, Toshkentlargacha ham chiqaryapman. Faqat dastavkani o'zlari to'laydi, faqat Sirdaryo, Toshkentlarga misol usta chiqarish, usta yuborish uchun muammo bo'ladi. Agar ustadan topiladigan bo'lsa, juda yaxshi bo'ladi. Ustasi bilan bo'lsa bo'ladi. Demak, material bo'yicha umuman problema yo'q. Shu aytgan sinada, ha, yana ham kelishtirib beramiz. Dastavkalar mana shu Samarqand viloyati bo'ylab yetkazib berish xizmati bor. Ha? Boshqa viloyatlarga dastavkalarni o'zlari to'laydi. Boshqa viloyatga bo'ladigan bo'lsa, yillikka yillik misol, ha? Yo Kelishlarimiz. Kelishadi. Dastavka to'g'risi bu uni bo'lgandan keyin boshqa viloyatga dastavka pulini o'zlari beradi. Men chiqarib necha kvadrat kerak bo'lgan bo'lsa, shu yerdan mashinaga ortib boraman. Endi dastavka bo'lsa Sirdaryo, Toshkentlargacha uncha katta vahima bo'lmaydi. Albatta. Bitta labada ketaveradi hammasi. Mana bu. Akamiz keyingi obyektlarga borib bir ko'raylik. Keyingi obyektimizdan bir video qilaylik qani. do'stlar, hamma kasbkorga baraka. Aka, ishingizga omad, charchamang. Nima bo'lganda mana elda xizmatdasiz. Har bir xonadonga kirib bunaqangi suhbat o'tkazib, demak hamma ko'nglini topishni o'zi bo'lmaydi, aka. Demak, siz ishingiz bilan ko'ngil topyapsiz. Demak, ishingiz ajoyib. Mana bir necha oylardan beri siz bilan ishlayapmiz. Bir necha xonadonlarga boryapmiz. Hamma insonlar qo'li ko'ksida aka rahmat, juda ham chiroyli chiqdi, ajoyib chiqdi deydi. Aka, o'zingizni ham qo'llaringiz dard ko'rmasin, charchamang. Bunaqangi ish bilan demak odamlar ko'nglini olyapsiz. Omadingiz bersin aka. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling.